obunachilar bu mash pechkani bitgan holati ya'ni xom go'sht o'rdalasmi pishgan g'ishtami farqi yo'q ustidan kafel qilib qo'ysa shunaqa chiroyli holatga kelib qoladi. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Vodiy Obzor kanalining hurmatli obunachilari. Bugun biz Andijon viloyati Paxtaobod tumaniga yetib kelganmiz. Oldingi videoroliklarimiz orqali sizlarga ko'rsatib o'tilgan edi aqlli ekonomishni pechkalardi. Hozir o'rnatilish jarayonida ekanmiz. Shunga bir qator sizlarga foydali bo'lsin deb ko'rsatib o'tilyapti. Ya'ni qanaqa shaklda o'rnatiladi? Qurilayotganda nimalarga e'tibor berish kerak va nima afzalligi bor? Shu haqida sizlarga tushuntirib o'tamiz. Bu ko'rib turganlardek, ikkita xonani istadi birdaniga. Mana ko'rib turibsizlar, mashxona 3 ga 4 xona bo'lsa kerak, 3 ga 4 yoki 3 ga 3 xona. Shuna xonadan ikkitasiga o'rnatilyapti, o'rtasiga uy egasi buzib bergan. Shu joyga hozir ustakalarimiz kelib, pechka quradigan ustakalarimiz kelib, o'rnatib ketishyapti ekan. Juda bir arzon ham tushadi, ya'ni pishgan qishdan ursa bo'lar ekan. Ozgina hunyroq chiqsa ham ustidan baribir kafel qilib qo'yiladi, farqi yo'q. Xohlasanglar ablisovichni g'ishtdan ham bo'lib berishadi, lekin bu arzonroq shada ablisovichni g'ishtdan ko'ra. Shunga ablisovichni ham video qilganmiz. Endi sizlarga pishgan g'isht turilgan joyda video rolik qilib chiqaramiz hozir. Qaranglar, ikkita xonaga urilgan. Narigi tomoni, oldi tomoni, ya'ni bu tomon, oldi tomon. Mashinadan o't yoqiladi. Narigi tomon ham, bu tomon ham zo'r isiydi. Ustakamiz o'zingiz keling endi. Endi usta tepib tomdi ekan. Assalomu alaykum. Mustafa yaxshi salomatsiz. Rahmat. Charchamayapsizmi? Rahmat, Allohga shukr. Xo'p, akalarimiz so'rashdi, buni qanaqa qilib qursak bo'ladi deyishdi. Shunga sizga taklif qildik bir bora. Bu pechkani ko'rib-ko'rib holatni mana qurish o'ta qiyin emas. Xo'p, akalarimizga nima kerak bo'ladi uy egalari ham, masalan, o'zimiz o'zi qurib bo'lsa ham bo'laveradi. Bu mana ikkita uglok kerak bo'ladi, ikki tomonga mana. Uglok. Uglok. O'zi ura olmasa, usta chaqirsa, ustalar ham bor. Bor, ustamizdan bor. Agar o'zini ozmas ish qo'lidan ish keladigan bo'lsa, o'zi qilsa ham bo'ladi. Uglokla qo'yadi. Uglokla qo'yadi, uchta uglok qo'yadi. Mana anaqasi ham, mana buni qo'shib qo'yibdi, shular bo'lgan demoq. G'isht musahkam bo'lishi. Musahkam bo'lishi, ha. Buni hozir usta akamiz quryapti. Xo'p, bu joyda uy egasi o'zi buzib tayyor qilib beribdi. Usta akamizga bizga aytib, biz ustalarni top berdik, telefon qilib kelishdi. Mana hozir buni boshlab bitibdi. Hozir mo joyga g'ishuradi. Qo'yingki mo orqasi to'siladimi? Oldi ocha bo'ladi. Ocha bo'ladi. Keyin kafenikilarda bekitib qo'yiladi. Keyin kafenikilarda bekitib qo'yiladi. Albatta, hozir qarang, keyin bu g'ishlarni nimaga biri bitta g'ish, buyog'i ikki g'ish deydiganlarga mana tomonimizda ham bir xil urgan tomondagilarda bu yerda to'k ko'paygan, kabellar ko'paygan. Shular boshqa buzganda ham uzib qo'ymaydi deb turib, bu tomon sal kichiroq qilib qo'yibdi. Shuni qarang, bunga o'xshab deb ikki xil qilsam bo'laveradi bu tomonni. Endi joyga bir xil bo'lish kerak o'zi. Bir xil bo'lish kerak aslida. Endi uy egasi shuni talab qilgani uchun shunaqa berishdi usta ukalarimiz. Ya'ni uy egasi qanaqa xohlasa shunaqa beriladi. Shunaqa beriladi. Xohlasa pishgan qilish, xohlasa xom qilish. Xohlasa abisovka. Cho'ntagi qanaqa ko'tarsa, qilib berasizlar. Bu nechaga necha pechka o'zi? Bu bo'yi 1.5, eni 50, bu pechkaning narxi 3.5 ga 4.5, 4.5 ga 4, 4 ga 5 xonani istayapti inshaalloh. 4 ga 5 xonani istoradi. Ya'ni zo'r tomoni, misol uchun uyi bitgan bo'lsa ham, shunday buzsa bo'laverar ekanda. Buzsa bo'laverar, shunday buzib, nabaza bo'laveradi. Buzib turib, sraz o'rnatib berishadi, bir kunda o'rnatib ketishadi. Bir kunda, hozir mana obedda boshlashgan buni, hozir mana qarang, uji boshlab bitib ham qoldi, hozir tepada. 3 soat, 4 soatda uji bitib qoldi. Bitib qoldi, hozir ustakalarimiz hozir tepada, shu az bizni tushirishyapti hozir tepadan. Mori g'ulayapti-da. G'ulayapti, hozir mana uji marta mana zigzag qilishdi. Mana markatda zigzag bo'lgan, keyin uji mana burilgan, mana eng chek tepadagi uji keyin bu yog'ini az bizni g'ulaydi. Qo'yingki. Mori g'ulanadi. Ya'ni biz doim videoroliklarda aytib o'tgandek, bu uy yaxshi ish uchun zigzag qilish kerak. Mana shu yerdan zigzag ketganmi shunday? Zigzag ketgan zigzag uji mana tubani qo'yilgan. Mana endi qarang, hozir turba. Demak, mana shu yerdan chiqadi o'zi. Shundan chiqadi, ammo turba mana chiqib tushgan turbada mana o'zi. Mana tepa surasiz, buni pastga tushirasiz mana. Tushirganingizda mana mayda mayda chiqadi va tozalashga udobniy bo'ladi, qo'yingki. Bir yillik kelib bir tozalab tursa ham bo'ladi. Bo'ladi, albatta. Mo'r to'lib qolsa. Mo'r to'lib qolsa, keyin buni mana pechkamizda o'zida ham bor mana oldida. Buni bo'shatadi. Buni bo'shatadi. Bo'shagandan keyin ichida qora qurim bo'lib qoladi. Shunga tozalashga udobniy bo'ladi. Orqasida ham bor. Xuddi shunaqa narsa. Nari tomonda ham bor. Bu yerda ham bo'ladi, bu yerda ham bor, ha? Tushunarli. Demak, misol 3 ga 4, 4 ga 5 xonalarga mashhur bo'ladi. Mashhur bo'ladi, inshaalloh bo'ladi. Agar yana kattaroq xona bo'ladigan bo'lsa, bundan balatroq bor, balatroq bor. Bo'yi 1.33 lik pechkamiz bor. 1.33 lik pechkamiz bor. Ashi bo'ladi. Bundan qilib beraverasiz. Bundan qilib beramiz. Hozir bu pechkamiz narxi necha bo'ladi? Xo'p, bu pechkamiz narxi 1 million 700 ming so'm. 1 million 700 ming so'm. Ustalar taxminan necha pulga o'rib berishi mumkin? Hozir shu holatda menga beri ana qilish kerak, men bir 800 minglarga quryapti buni. Kelishuvga qarab. Kelishuvga qarab. Oson qiyinlik. Joyga qarab, joyga. Nimalarga qarab? Xom g'isht pishgan. Xom g'isht pishgan, g'ishtni. Ablisovka. Ablisovka. Ablisovka bo'lsa qimmatroq bo'ladi. Ablisov urbesin desa. Ha, u ustalar qimmatroq. Hamyon bo'lib uchun arzonroq, 800 minglarcha bo'ladi inshaalloh.
azra qo'l beradi. Tushunarli. Nari tomondan ham ko'rsataylik. Bu tomonda o't yoqilar ekan, bu tomon, ya'ni bu mana orqa tomon. Duxobkasi bor. Duxobkasi bor, ha. Orqasidan duxobkasi bo'ladi. Hop, sizga aytganimdek, mana bu narsa aslida tozalashga. Mana oldida ham bor, bu orqasida ham bor narsa bu. Buni bo'shatib tozalaveradi bemalol. Hozir mayda mana g'ish urilib chiqiladi, bu yoqqa to'siladi, bu yoqqa ochib qolaveradi. Tushunarli. Bu tomonda mana ko'rgan o'zi aslida mana ugola qo'yilgan. Orqasiga. Mustahkam bo'lish. Mustahkam bo'lish uchun. Hamma o'rog'i g'ishni urishsin. Tushunarli. Ko'rib turganingizdek. Endi bu yerga akamiz aytdi, kafil qilaman dedi. Shunga buna qilib qo'yildi. Bu yerda endi kafil qilib qo'yildi. Urgandan keyin juda chiroyli bo'lib qoladi. Nechta g'ish ketyapti taxminan hozir? Taxminan bu yerga hozir 140 ta g'ish ketdi. 140 ta. 140 ta pishganish. Pishganish ketdi, ha? Pishganish ketdi. 150 ta 140 ta shunaqa bo'ladi endi. 150 ta mo'jalab qo'yiladi. Mo'jalab qo'yiladi, ha? Osh qo'yganini turaveradi. Shunaqa duxovka misolicha duxovkani qilib qo'ygan sababi issiq bu tomonga urib, bu tomonni ham yaxshi isitish uchun shunaqa qilingan. Hozir bu pechkani sezoni, to'g'rimi? Hozir sezon ertagacha qish bo'ladi, qishda o'zi mana qarang, loyi ushamaydi. Hozir mana sezonda g'ishi ham yaxshi o'sha mustahkam bo'ladi. Va bemalol uyni buzaveradi. Bemalol uyni buzaveradi ham. Hozir mana bu pechkani oldiraman duxovkasi. Mana bu yerda mana o't yoqadigan joy edi mana. Qo'yingki ko'mir o'tni senga solib olasiz. Mana ekot chekasidagi mana gazga mana. Gazlar bo'ldiriga mana xolos chap tomonga ulab qo'ysin. Xolosni o'ng tomonga ulab qo'ysin. Gaz shlangasini. Qo'ygan hamma tomondan o'tni qilib qo'yganmiz. Sayda kul oladigan. Bu kul oladigan kuldoni mana. Kuldoni. Hozir shunda tak. 100 ta pechkamiz 50 ming 100 ta pechk deyman. 100 ta g'ishimiz 70 ming so'm. 150 ta ulat qo'yingki bir 100 ming so'mli pishang'ish ketar ekan. Pishang'ish ketadi, ha. 100 ming so'mli pishang'ish ketar ekan. Boring 700 ming so'mga urib berdi deylik. 700 urib berdi degan. Taxminan. Taxminan. Andijon paxtabotligi uchun sizlar ham paxtabotliksizlar va urakan joy ham paxtabotligi uchun, hatto usta ham paxtabotlik. Usta ham paxtabotlik, ha. Shuning uchun yaqinroq bo'lgani uchun arzonroq bo'lyapti. 700 ming so'm desak, 100 ming so'm pishang'ish qo'shsa 800 ming so'm. Endi mana bu ugoloyni qanchaga to'shtib bilmayman. Endi men sizga premyerda aytaman, 50 mingdan bo'lsa ham ikkitasi 100 ming so'm bo'ladi. Endi agar 50 mingdan bo'lsa, balki bundan arzon bo'lishi ham mumkin. Arzonroq. Tushunarli. Demak, shunaqa boring 1 million so'mga to'xtasa ham, pechka 1 million 700 ming, 2 million 700 ming so'mga borib qoladi. Shu o'rnaydi ekan-da, demak. O'rnaydi. Paxtabod tumanidagi narx. Tumaniga narx bu. Misol uchun ko'proq zakat qilinsa, balki arzonroq bo'lar. Arzonroq bo'ladi albatta. Balki yaqinroq bo'lsa arzonroq bo'lar. Shunaqa. Va yana Husakan telefon raqamini o'zingiz berasiz. Bu yerga pechka sotadigan ustani nomerini yozib qo'yaman, hurmatli obunachilar. Pechka uradigan ustani nomerini menga telefon qilsa, aytaman. To'g'rilab beradi. To'g'rilab beraman, ha. Ya'ni pechka bilan birga ustani ham jo'natib beradi. Jo'natib beramiz albatta. Urib berishadi. Shunaqa gap ko'rib turganlaringdek, xohlasanglar kichkina shunaqa pechka, xohlasanglar katta, xohlaganingizdek. Xohlasa mayda qozonli pechkamiz ham bor, ko'rsatgansiz videoda, shu qozonli pechkadan xuddi shunaqa qo'yib berishadi ustalarimiz. Berib yuboradi. Tushunarli. Bu pechka to'rli list edi. To'rli list bo'ladi albatta, bu pechkamiz to'rli bo'ladi. To'rli list bo'ladi va zo'r tomoni, misol uchun bu yerga misol bir zaporakka to'ldirib qo'ysangiz, u bir kun davomida yonaveradi va ikkala xonani ham isitadi. Bir xil temperaturada ikkala xonani ham isitib, ushlab turadi. Endi yangi ukrayan kiradi bo'lsa, mabodo katta yo'lmas, pechkaga moslaygan bo'lsa, shunday joy tashlab ketsin, to'g'rimi? Taxminan mana nechagacha joy tashlab ketsa bo'ladi. Bu hozir qarang, pechkamiz o'zi bo'yi 1.5. Xo'p, mana bu qancha deylik, 40 deylik. Qo'yingki 1.50 tashlab qo'ysa, shtovali g'ish turgani ham spokoyni o'g'ila qo'ygan ham spokoyni joy bo'ladi. Mo enini mana pechkamiz eni 50, belga mana premyerni qancha bir 60 deylik. 60 dan ko'proq ekan ham. Boring 80 ham deylik. Endi mana bu g'ish urganda udon deb bo'lish uchun. Shunaqa joy tashlab qo'ysa yaxshi bo'ladi. Pechkani joyiga joy tashlab qo'ysa bo'ldi. Agar pechkani o'ziga javob tashlab qo'ysa, mana g'ish urganda qiynalib qolsa ustalarimiz. Tushunarli. Yangi urg'urayotgan bo'lsangiz joy tashlab keting, agar qurbagan bo'lsangiz bemalol buzib ham qurib berasiz. Mana bu bo'laveradi. Bitgan holatda mana o'zlari buzishi, mana uydagasi buzib beribdi, mana buzib tayyor qilib beribdi. Ustakalarimiz mana keldi, mana uje urishyapti. Endi jitka bo'yda yana yamab qo'yadi. Yamab qo'yadi albatta. Jitka bo'yda ancha bo'lgan ekan qilganiga. Ko'chib ketdi. Ko'chib ketdi ham o'zi. Shunaqa hurmatli obunachilar, menimcha video rolik sizlarga ma'qul keldi. Bu ham bir tavsiya. Xohlasanglar, mana shundan qilinglar, yana kimdir o'zi katta yo'l qilaman deydi, to'g'rimi? Albatta. Kimga qanaqa ma'qul kelsa, qilishlar mumkin. Biz doim tavsiya beramiz. Vodiyabzor doim tavsiya beradi. Tanlov o'zingizlardan, bizning kanalimizdan yaroqlashib beringlar. Bu mash pechkani bitgan holati, ya'ni xom g'ishdan urdirasizmi, pishgan g'ishdanmi farqi yo'q. Ustidan kafel qilib qo'ysangiz, shunaqa chiroyli holatga kelib qoladi.
Yani bu bitgan holati narik tomonda endi qurilgan jarayon bo'lgani uchun sal sizlarga xunuroq ko'ringan bo'lishi mumkin, lekin ur bo'lgandan keyin kafelchi ustalarimiz mojit kaboyda qilganda chiroy qilib kafel qilib yetsa ko'rib turganingizda shunaqa chiroqlar kelib qoladi. Bu oldi tomoni bu ham ikkita xonaga qilingan, narik xona sal kattaroq. Yaxshisi edi ikkalasi ham. Bu o'zimiz sinovdan o'tgan, ya'ni bu akam uyi sinovdan o'tgan bu. Ya'ni zo'r bo'lgan. Juda yaxshi istildi. Bu yerga misol uchun choyni poyni qo'yib qo'ysa bo'laveradi. Hazrat tog'a o'zingiz tushuntirib o'ting buni ham endi. Bu mana hozirgi video olgan joyimizdan bu bitgan holati, u o'sha cho'rni g'ish urilgan, haqiqatda hozir odamlar o'ylashmay nimcha bu xuni deyishi mumkin. Chunki u cho'rni g'ish urilyapti. Uni ustida mana shunga kafel qilib qo'ysa, juda ham chiroyli bo'lib turadi. Tushunarli. Yana menga pech aniqlanadi hozir. Mana ashib turgan ekan, mana hozir mana yerdan aytdim, bu turbamiz mana nima desam bo'ladi? 3 ga ajratdim mana bitta. Mana 2 ta va 3 ta mana. Bitta turbamiz 3 ga ajratdim. Bu nimaga ajratdi desangiz, mana tozalashga udobniy bo'ladi. Mana qo'yilgandan keyin bu qo'yiladi, mana ashib naqa joyi mana. Kelgan joyi mana qo'yildimi? Bu mana olas, qop turib, nima nobodi ichi to'lib bo'lsa, tozalashga udobniy qilib qo'yganmiz. Bu yerga, i morisi bu yerdan ham bor mana ko'rib turganingizda. Pechkamiz o'ziga bo'lsa mana bunaqa joyda bo'ladi. Narigi xonamizda ham bor. Narigi xonamizda bunaqasi bu chekasi qo'yilgan. Orqa tomonida. Tushunarli. Xo'p. Mana bu kafel qilib bo'lsa chiroyli bo'ladi. Mana ashat aytganingizda ikki chekasi mana qishchi kunda chaynapana qo'yib tursangiz, choy dam berib chiroyli bo'lib turadi-da. Qo'ying, xona bu yerga xona. Xona esa xo'p. Yoz kunida gulpullar qo'yib bersangiz, xona chiroyli bo'lib turadi. Gullar bilan. Ya'ni buni kratka ham qilib bera olasizlar aslida. Pechkani kratka beramiz. Hozir lekin bizda faqat stol svetida bor. Qolgan svetlar endi kelib qoladi, xudo xolasa. Stol svetida. Stol svetida bor kratkalarimiz. Shunaqa gap yo'q. Ketdik bo'lsa narigi tomoniga ham ko'rsatib. Ketdik, xona kirib ko'ramiz, ha? Bu uyda ikkinchi tomon, ya'ni ikkinchi xona. Bu xona ham ancha katta, to'rga 4.5 ekan. 4.5 xona. Bu qanaqasi, nima deydi, duxovkasi. Orqa tomonidan duxovkasi bu. Bu yerga ham mana choyni poyni o'zingiz qo'ysangiz, ashu issiq bo'lib turadi. Tog'aritga suvdan isitib turadi bu yerda. Tog'aritga suv ham isitib turadi, zo'r bo'ladi. Ya'ni kechqurun bitta ko'mir topib qo'yilsa, tog'aritga suv qo'yib qo'yilsa, ertalabgacha isitib turaveradi. Isitib turib turadi, ha? Ashu shunday. Sutkasiga ashu 10 kilo ochib biz yaqdik. Shunaqa bo'ldi. Pechkamizdan. Sinovdan o'tgan o'zingizlar. Sinovdan o'tgan albatta. Mana pechka yoqilibdi. Hozir ya'ni qurgandan keyin ustalar bitta yoqib ko'rsatayotgan, ya'ni tutash mana shuni faqat pechib yer. Ko'rib turganingiz qadar tutun chiqmaydi. Mana shu holatda qurib ketishadi. Endi uni ustidan kafel qilinsa bo'ldi. Chiroyli bo'lib qolib qoladi.